Do'stim, qiynalib ketdim. Qiynalib ketdim, iltimos yordam ber. Kimdir bilan ko'rishmasam bo'lmaydi. O'rtoqlarimdan bittasi bilan maslahatlashib ko'ring-chi. O'rtoq charchayapsan, tinchlik ertalabdan vohmoq chaqirtsan. Sen og'ayni, o'rtoq Izzat og'animizni bilasan. Men bilaman, bilaman. Avto halokatda o'tib qolgan ekan, ro'parosi bir oy bo'ldi. O'rtoq shu kungacha ko'nglim xotirjam bo'tdi, lekin bugun uni tushimda ko'rdim. Nima bo'ldi, tinchlikmi, gapir. O'rtoq Izzatdan qanaqadir yordam kutyapti. Qanaqa yordam? Menimcha u qabrda qiynalyapti-yu. O'ylama o'rtoq, bu shunchaki tush. Balkim sog'ingandirsan. Ha, mana tushunga kiryapti. Nimaga bizdan yordam kutadi? O'rtoq hayotda yaxshi bola bo'lib yurgan bo'lsa, hech kimga ziyon etmagan, ota-onasi ham yetganini qilgan bo'lsa, to'g'ri aytasan. Shunchaki tush. Yur, ovqatlanamiz. Joyi. Ikkinchi kecha. Do'stim, qiynalib ketdim. Qiynalib ketdim, iltimos yordam ber. Ha, o'rtoq tinchlikmi? Chaqirdi. O'rtoq kecha yetib bergan tushim bor. Ishon bejizga emas. O'rtoq Izzatni bugun ham tushimda ko'rdim. O'rtoq o'bizadan yordam so'rayapti. Ke o'rtoq, uni haqqiga duo qilib, ehsonlar qilinglar. Nima qilib o'tiramiz o'rtoq? Ketdi unda. Vafot etgan do'stining holati qabrda yengillashar degan maqsadda ushbu ikkita do'st uning nomidan sadaqa-yu ehsonlar va haqqiga ko'pgina duolar qilishdi. Uchinchi kecha. O'rtoq, musiqa. O'rtoq, musiqa. Musiqa meni qiynayapti. Musiqa meni qiynayapti. Men uzubillah. O'rtoq, nima bo'ldi? Bugun ham tushingni ko'rdingmi? O'rtoq, bugun tushimni hammasi ma'lum bo'ldi. O'rtoq, u internetda etib tarqatgan ashulalari bor ekan. O'sha sababli o'rtoq, u gunohlar sonini orttirib, hali ham azob chekayotgan ekan. Kel, mana shu narsani bugundan to'g'rilaymiz. Ha, va aynan ushbu holatdan so'ng ushbu do'stining aytgan qo'shiqlari yu tarqatgan musiqaviy videolari ijtimoiy tarmoqlardan olib tashlandi va shu kundan so'ng uning do'sti boshqa uning tushiga kirmaydigan bo'ldi va qalbi ham taskinlik topdi. Iltimos, o'limdan oldin tavbaga shoshiling.